Bitta yo'q, sartarosh boladan ham video olamiz. Hormang uka. Assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Sog'lig'ingiz yaxshimi? 1 minut vaqtingizni olaman. Instagramda bitta o'yin o'tkazyapti. Agar mana shu metrdan bitta son aytaman, bittada tortib bersangiz, 100 000 so'm pul mukofotimiz bor. Bo'ldi aka. 23 tortingchi. 23 ta. 23. Mana shu aka. Qoyil, to'rtinchi g'olibimiz. Yaxshi. Mana o'sha sizga va'da qilingan 100 000 so'm pul, aka. Yo'q. Ha, bu hali hammasi emas. Instagramingiz bor a? Ya, bor aka. Agar Instagramda ham bizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, yana 100 000 so'm pul yutish mukofoti bor. Yevro remont 3 ta 6 edi aka. 4 ta 6, 4 ta 6. Ha, ko'rganman aka Ko'rib sizlar. turasiz. Obuna bo'lgan ekanman aka. Mana akam yana obuna bo'lgan ekan. Mana aka, yana sizga yana 100 000 so'm pul. Mana. Bo'ldi aka, rahmat. Rost ekanmi? Ha, чисто ekan aka. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlar ham bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin.